Ha? Variant gibi rastın. Bank gibi mi? Bank. Olmaz. 90. Atak strasını yine koyuyorlar ki. Bu oldu. Bazar kaç kaldı ki? Variant ki, bank ki sonra şey yaptı. Hadi ben nakit bugün. 5 pasta bir tane. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qangi mega gener undan tashqari muskulmaslar 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Centerga kirishingiz mumkin. Abunoy Center içi kirşine bilen oyun tarafta Abu Sahide yazıp koyuyor. Şunun içi kirasına. İçki salon, orkota mont, patalok, stokyanı dostlar koyuyorlar halatını. Benim oğlum uğraşıklar orkota montlarını korunuşlar. Variant gibi rastı mı? Ne şu pulu bor gibi rastı? 4000 pulu bosa variant gibi yaplaşamayız. Böyle rahat. Hazır. 6200 kan bor. 12 litre bunu. 12. Variant kaç? Variant ki yok. Bank. Benim oğlum hoşçakalın arkadaşlar. Fazitse bu yan 2 benim için hazır geçirelim. Hake? Ne veririz? 91 lik, 492, 152. Malum var, koyun var. Bir hafta kütüphane. Eng narxi muhim emas. Eng qimmat sovg'alaringizdan ko'rsating deb iltimos qilishadi. Mana shu iltimosiga binoan juda ham go'zal holatda 2 kishilik musofir farzandingizdan otajon, onajon nomli Qur'on kitob naborimiz, turetskiy doppi hamda ro'mollari, yumshoqqina joy namozlari, elektron tasbih, mushka anbar, Qur'on kitob arabchasi hamda o'zbekchaga tarjima qilingan varianti, zamzam suvi, juda ham ko'p assortiment to'plamlaridan tashkil topgan. Ushbu sovg'ani bir kishilik variant kerak bo'lsa, yaqinlaringiz va oila a'zolaringiz uchun bir kishilik variantlari tayyor bo'lgan, xohlovchilar uchun kabi shaklidagi naborlarda ham yetkazib berish imkoniyatimiz mavjud. Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Do'stlar, sizlarga Shinri haqiqiy pul topardan ko'rsataman. O'zbekistonga yangi kirib kelgan ko'pchilik biladi akalarim. Damaz o'rniga buni ko'pchilik Damaz uchadi deb qo'yadi. Mana hojakani o'zlari ham ovorsamikin deb qarab turibdi jigarlar. Xullas, Shinri X30 bu do'stlar, avtomashina 2023 yil ishlab chiqarilgan. Akalar 105 ta ot kuchi ekan. Avtomashina benzin yuradi, ko'rib turganlaringizda. Xohlati, balonlari ham do'stlar, Zavatsko Shinri ediki. Nima deydi? O'zbekiston yo'llariga moslashgan saka diskalari bilan. Salon qismlari ukam deganlarga ko'rdilar salonlarimizni ko'rinishlari aka. Anchagina komfort, ichki salonlari, patalki qismlari, bemalol murojaatlar va monitorlarini qaranglar, buni magnetofon. Xullas, mashina aka deyapti, ancha yumshoq deyapti. Okay. ABS ham bor ekan buni. Do'stlar, ABS tormozlari ham bor ekan, plus buni konditsionerlari ham bor ekan. Bemalol gaplashib, olib ketib minib urasizlar do'stlar. Pulini aytib qo'ying otaxonga. Ana, oldi tomonlarini ham do'stlar ko'rinishlari, yon tomonlardan holatlari. Bosorasa. Jigarlar linonumlar qilingan, o'zining zavodskoy sidenglarining ko'rinishi, ichki salon, orqa tomon, pol, patalok ko'rinishi holatlari murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar do'stlar. Yaxshi. Texnik holati umuman kamchilik yo'q, yili yangi do'stlar 2023. Telefon qo'yinglar. Bu nechtali? 9'da 11 kişi iken ortalar, 11 kişi bemalol olup haydab soqqani qilib yursizlar bo'laveradi. Pulini akalar 14000 kamini qilib beramiz deyapti. 14000 mi puli? Telefon nomerlar, aka variant, barter. Faqat naqdga. 22 aka. Ha, 22 mi yili? Yili 22 ekan do'stlar, uzun men 23 deyapti. 14000 kamini qilib beramiz, bemalol murojaat qilasizlar. Yo'siga nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 dedi. 375 65 95 95 95. Akalar telefon qilinglar. Mashina Andijon viloyati do'stlar Buloqbosh tumanidan bemalol kelib, ko'rib, haydab usida minib gaplashishga kelishaveramiz. Pulini tarsa sanolaradi, muammosi yo'q. Dokumentlari ham do'stlar chotki, bu yerdan ko'ngil to'qqilar. To'g'risi o'zimiz mahalla mashinasi, ko'zimiz oldi yurgan mashina, bemalol haydab minib usta-pustalari ko'rsatib olib ketaverasiz. Yappa yangi dedi-yu, salafan. ABS, konditsioner hammasi bor. Like bosib video tarqatib qo'yinglar jigarlar. Hop do'stlar, Spark qatordamiz Andijonda. Hozir sizlarga chotki qilib ko'rsataman. Mana polni bunaqasi ketgan. Anchadan beri Andijondan Spark ko'rsatmadim. Bosaverasiz, like'larda gumbilladi. Boyaqa bu sizdan emasmi? 6300 yana 2010 turibdi. Egasi yo'q ekan, bunni ko'rsatardim do'stlar. Menda 2010 bor ekan. Chep qo'shib qo'yaymi reklamaga? Yo'q,
Xo'p bo'ladi. 2010 do'stlari, bu ham arzon so'radi. Xullas, bozorda odamda o'zi yo'q, xaridorda o'zi yo'q. Pusta ko'ryapsizlar, lekin mashina achib yotibdi. Agar naqd pullar bo'lsa, akalar arzonga kelib olib ketsalar bo'lavoradi. Odamlar olyapti. Variant ham dash kelishamiz deb yozib yotibdi deganlar bozor asar gazlarini. Xo'p, biz imkon qadar bu yoq mashina burishdanmas. Assalomu alaykum. O, akamiz chaqiryapti. O'zi asli bu yoqlar do'stlar, ko'p mashina burishlar o'tib ketgan. Dehqonlar ko'proq bu tomonda o'g'ri yo'lak turibdi. Yo'lak tomonda bo'ladi do'stlar. U yerdan ham hozir sizlarga ko'rsataman. Videoni boshdan like'lari gumbullatib qo'ydi. Shapin bo'y necha yil? 2011. Kraskasi qanaqa? Propan. 48 taligan u? Aha. Propan gazlari bor do'stlar, 2011 yil ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa aka? Kirilla kapot. Yurgani chi? 60 ming yurgan. O'ziniki yurgan. Tekshirib olaveradi. Motor kareski, rasxodlar yo'qmi? Qadovlar joy-joyda. Qadovlar joy-joyda, 1 gram masot yo'q, motorlar ochilmagan bo'lsa, salonlarimiz sana ko'rinishi holati. Bosovrasi tanrovga ruxsat qilingan, orqa tomonlarining ham ko'rinishi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pulini qancha deyapsiz? 58 dan tushib beramiz. 5800 kam bor. Variant qach? Bankga bera olamiz. Bankga bera olamiz. Bozor qancha qildi aka? 50 ta berishdi. Nomeringiz? 93lik. 242 71 06. Ma'lum bor, qo'yin bollarga nazdan yuboradi raqam. Bo'ladi. 5800 akalarim kami bor, kami sizlarda telefon qilasizlar, ajdan yo'llarini maslahat qilamiz, bankka ham gaplashamiz. Tushunmasizlar, boy akamiz o'zlari sizlarga yo'nalish berib, chotka qilib tushuntirib beradi bankini. Telefon qillar yoqqan bo'lsa. Bucha bu. Nech pul bu aka? 3500 bilan kamini qilib berasizmi, beraverasizmi? Kami ham bor akalar. Tayyor bankda puli bor, JCB Svetda sizlarga yana bitta Spark. Yili necha aka buni? 2015. Kraskasi qayerda? Uchta detalda bor. Aha. Kaput bor. Qayerda mashinasi bor aka? Andijon. Andijonda mashinasi, shaharda mashinasi, mejgar pullari bor, tonirovka qilingan salonlarimiz mana do'stlar. Luks salon. Bu pozitsiya 2 akalarim, konditsionerlari bor bo'lardi. Xo'p. Shumka 4 teshigiga? 4 teshik shumka, metan gazlari bor akalar. Salonlar yana ko'rilar holatini. Do'stlar, telefon qo'yinglar. Qarang, hozir sizdan kelsak, qanaqa dokument berasiz aka? Простой доверенность, а? Bo'laveradi. Bozor qildimi buni bozor? Necha milga bermadingiz? 3300 ga berilmadi. Nomeringiz aka? 91 li. Aha. 493 95 54. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bu jakalar kimdan? Bizdan aka. Qo'shayman akam. Ha, qo'shib yuboring. Tayyor, olasiz. Gazini bosib ha kirani qilasiz. Bu sariq o'chadimi, o'chmaydimi? O'chadiganidan. Yili necha aka buni? 2010 467 ming yurgan aka, suroy anaqalari butun balonlari yangi. 2010 467 ming yurgan do'stlar, balonlari yangi, suvagi butun deyapti. Motor rasxodi yo'qmi? Motor rasxodi yo'q. Hadovlar qanaqa? Mingan mashina, hadovlari yaqinda qilingan. Hadovlar do'stlar yaqinda qilingan. Tonirovkalar ham qilingan do'stlarim, salonlarini ko'ringlar. Ichki salon, orqa tomon, patolog, stoykani do'stlar ko'ringlar holatini. Bemalol murojaat qilasizlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari holati. Bozor asar ana. Akam, puli qancha buni? 5000. Do'stlar, mana sindirishga boshlandi uje, narxlar sinishdi. 5000 kamini qilib beramiz. Variant qach? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi aka buni? To'g'risini ayting. 4000 mi? 1.5 mingdan o'tib beringlar deyapti. Biz unaqamda to'g'ri kelyapti aka hisobimiz. 4500 dan o'tib beringlar deyapti akalarning hisobiga do'stlar tushmayapti. Mana tashqi ko'rinishi ja unaqa urinib ketmagan do'stlar, zato arzondan so'raganlarga spet zakaz. Nomeringiz akam? 93lik. Aha. 253 83 73. Variant, barter, bank qaysi biri? Iloji boricha naqdga. Bo'lmasa pul kerak. Ha, 2000 ga borga bankga beramiz. Imkon qadar naqdga, bo'lmasa 2000 pul borga bankga gaplashib o'ramiz. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana ko'rib turganlaringizga narxlar уже sekin tashayapti akalar. Sizlardan har doimdek poddeshka qilib like'larni bosib tursanglar, chotki qilib ko'rsataman. Qo'shayman akam. Akam ruxsat bermadi. Necha buni yili? 12. 2012. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi chaqa chuqasi bor. Chaqa chuqa yurganichi? 250. 250 2000 yurgan. Pozitsiya?
Bir, qayerda mashinasiz? Shahrixon. O'zlarini nomida aka, natarsanish gaplashib olasizlar. Balonlarimiz o'sa, bosinglar. Yurgan qancha dedingiz aka? Tushadigan narsa yo'qmi? Temir metan, chok 252 ming yurgan, patologlari mana. Aka, motor, xadavu, korobka, hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda, yurishtirishda kamchilik yo'q. Old tomonlarini mukammallaganlarga, ko'rinishlari, holatlari do'stlar oldi tomonidan salonlarimiz sana sizlarga. Koreyski motor. Aha. Gidravlikalari bor do'stlarim. Nech pul deyapsiz aka buni? 5.5 ming deyapsiz, kamotib beraman. Qani oshingchi, bir ko'raylikchi salonlarni ham ko'rsatib qo'y akalarga, pozitsiyalari bir. 5500 dollar do'stlar, kamini qilib beramiz sana. Sarig'ini ko'rsatdim-a, ko'rdilar bundan oldingi 5000 kam bor-da. Buni siz do'stlar mana 5.5 ming kami bor. Kraskani nima dedingiz? Chaqachuqa bor. Chaqachuqa bor. Atak strashni buni qo'yuq aka. Bo'ldi. Bozor qancha qildi aka? Variantga bankga so'rashyapti, albatta naqd bo'lgan yo'q. 5 tipasi bitam? Yo'q, 5 tipasi. Nomeringiz? 94-li 430 45 10. Akalarim mana sizlarga olib ketinglar, arzondan so'raganlarga arzondan Sparklar. Bosaverasiz. 20 ming. Qani aka? Nechchi uni yili? 20? Kraska qanaqa? Tozaroq. Nomeringizni aytdingiz aka? Aytdim. Bo'ldi. Kraska do'stlar tozaroq. Kapotda lak sepilgan xolos. Kapotda lak sepilgan xolos. Bankda puli bor. Standartmi bu? Standart kapital. Kapital bank do'stlar standart. 3 million 400 dan tushadi, to'g'rimi? Aynaqa. 3 million 400 dan, ya'ni necha yil 4 yil to'laydi, aka? 3 million 400 dollarga bir necha pul? 2280 dollar atrofidami shunaqa bilan? 400'dan banka var. Yok, dolarla hesaplasak aşağı bankta bir 280 dolar atrafıda bile. Şuna kadar. Bolora, yurganı kaç çeki? 120 milyon. Teknik halat kaç? Teknik halat alo. Teknik halatlar dostlar alo. Avtomaşina arka tamarlardan ökem digenlerge. Korunuşlar. Yaz balonlarına doğru. Temel metan, içki salon, patolog, halatı, bas orasılar dostlar. Gap söz yok. Neç pul bunu pul hake? Yanımdan 3500 dolar dostlar kamı bor. Maşinin 3. pozisi. Aha. ABS sidene paragraflarga doğru bor. Bo'ldi. Bankda tayyor puli bor, 3500 dolar kamı bor sizlarga Spark so'ragan do'stlarga telefon qilaverasizlar. Bozor qilyaptim buni. Bozor qilishdi. 3 pasta bersangizki. 3 tane chitta baratro olib beraman. 3 tane chitta baratro. 3 o'ziga ham berib yuboraman. 3 o'ziga ham berib yuboramiz. Nomeringiz? 90'lı 386 40 80. Bo'ldi aka, sağ bo'ling. Bo'l. Do'stlarim, telefon qilasizlar, bemor aloqaga chiqasizlar, akalarimizdan ko'rsatyapman sizlarga. Ana, o'sha sekin bozorlarimiz bo'shayapti, aytib o'tilgandek, layklari kim ko'p bo'lsa do'stlar, shuncha mashinalar qarsillab chiqaraveradi. Bo'shpayam buni aka? Nechchi buni yili? 2013. Kraskasi qanaqa aka? Ikkita orqa eshigida bor do'stlar, keyin bitta petno bor. Yurganichi? 319 ming yurgan bo'lsa, balonlarimiz mana. Motorlar asfoti bormi? Hadavoy korobkachi? Hadavoylar o'zimiz qildirib qo'ydik. Hadavoylar o'zlari qildirib qo'ydi, motorlar asfotlari yo'q do'stlar. Salonlarimiz holati tonirovkalar do'stlarim qilingan va bu tomondan ko'rinishlari holati. Oladi minada aka. O'zlar nomilardan bu? Temir metan. Notariusda gaplashaveramiz, muammosi yo'q akam demoqda. Qancha narxi? 5900 ga beraveramiz. O'ta olmaysiz undan. Yili nechi dedingiz? 2013. 13. 5900 bo'lishi sotilishi ekan. Bozor qancha qilyapti, bozor? Bozor berishyapti. Nomeringiz? 91li 492 152. Molim bor, qo'yim bor. Bir hafta kutib turing desa, kutaverasizmi? Olib ko'rasiz mol qo'ydi. Xullas do'stlar, ajdan yo'llar bor, telefon qilasizlar, sotilishini aytdi magazin bahosini, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Biz akalar davom etamiz, Sparklar qatoridamiz do'stlar. Kechki soat 2:02 bo'lyapti, pasti 2 bo'ladi do'stlar. Bu qo'shayman aka sizlardanmi? Yo'q, egasi. Obbala. Xo'p, bu tomonga hozir o'taman. O'zimga o'xshagan dehqon jaydar akalardan. Do'stlar, mashina olayotganda har bitta mashinani birinchi qaranglar, kraskasini, u yoq bu yog'ini tekshirtirib, keyin dagovorini qilinglar. Imkon bo'lsa bozorga chiqayotganda jigarlarimi iloji boricha birorta biladigan aka bilan mashina haydab yurgan akalar bilan chiqsanglar, keyin albatta tekshirtirib so'rab olaverasiz. Va shoshilmanglar do'stlar. Mana bugun jumami, premyera, o'zi aslida yakshanba, yakshanbami? Bozorni ko'ringlar, aylaninglar. Keyingi bozor juma bo'ladi. U juma kuni ham chiqdilar. Bitta bozorga chiqib qarsilladi mashinani olib olish kerak yo'q. Tekshirib, solishtirib, uyab-uyalar mashina qilib, keyin olinglar do'stlar. Mana bu yo'llarda ham Spark bo'lib ketgan, bu tomonlarda ham do'stlar Spark bo'lib ketgan.
hammasini hozir egasi ruxsat berganlarni ko'rsatib sizlarga chotka qilib beraman. Qo'shib beraman ekan buni reklamaga. Necha yil? Kraska qanaqa? Yurganichi? 293 ming yurgan, kraskasi toza, 2012 do'stlar. Ko'ringlar, balonlarimiz ukamaganda balonlari oldi tomondan ko'rinishi holatlari do'stlar. Ko'ringlar, mehmon muxlislar pozitsiya bu ham 2 menimcha hozir tekshiraman. Aka, motor hadovi yaxshimi buni? Shahar. Motor hadovlari do'stlar yaxshi ekan. Ko'rasizlar, Toshkent motor mana. Katta motor deb qarasizlar, xuddi shundan metan gazlari bor. Benzin yuradi aka. Hozir benzinda o'zi. Hozir benzinda. Puli qancha buni aka? 6.5 ming kami bor. Variant qachi? Pul kerak, pul. Pul kerak. Bozor qancha qilyapti? Bozor 6 minggacha so'radi. 6 minggacha so'radi, berilmadi. Bankchi, bank. Telefon nomeringiz aka? 91. Aha. 494. Aha. 3500. Do'stlar, 6 mingga berilmayapti mashina. Telefon qilasizlar, ustiga qo'shib olib ketsizlar bo'laveradi. Aka, bozoringiz bersin. Nima mashina? Qayerda? Kraska qanaqa? Mashina yo'q. Qayerda mashinasi bu? Shaharda. Bunda bormi? Yo'q. Bunda bor, ha? Ash eshida bor ekan do'stlar, Andijonda o'ziniki. 2012. O'z nomingizdan aka bu? Ha. Yurgani qancha? 300 ming. 300 ming yurgan do'stlar. Marqa xulf. Bu tomondan ham hozir ko'rsataman motorlarini do'stlarim. Bu Koreyski motor ekan do'stlar. Abizlari bor ekan. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Motor hadovi yaxshimi aka? Yurish turishda kamchilik yo'qmi? Kamchilik yo'q. Motor hadovilar joy-joyda. Nechi pul deyapsiz aka bu? 6200 dan shu beraman. 6200 kam bor. 12 desa buni. 12. Variant qachi? Variantda yo'q, bankga beraman. Bozor nech pul qilyapti bozor? 5800. 5800 gacha qildi bermadingiz. 5800 gacha do'stlar qildi, berilmadi. Qo'rsa bitaveradi. Telefon nomeringiz? 77-003-19-01. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilasizlar, bemalol aloqaga chiqib olib ketasizlar. O'zlar nomidagi 5800 ustiga yursa bitadi ekan. Kraska qanaqa aka? Qop qorasidan 2015 kraska toza, jinde do'stlar, petnosi bor ekan. Yurgani qancha aka buni? 160 ming yurgan, 160 ming yurgan. Balonlar mana do'stlar, premium qop qorasidan so'raganlarga akalar, saloni chukan deganlarga mana salonlarimiz sovg'a. Bu Toshkentmi, Koreyskimi aka? Motorlari Toshkent motor, 160 ming yurgan, rullarni ko'ryapsizlar do'stlar. Gazi chaki? Metani bor do'stlar. Benzin yursa kerak. Benzin yuradi do'stlar, metan gazlari bor. Avtomashina mana orqa tomonlarini ham ko'rdinglar holatini. Bemalol telefon qilaverasiz aka. Qancha deyapsiz aka buni? 7600 tam bor. Variantga berasizmi? Nech pul puli borga berasiz? 4000 puli bo'lsa variantga gaplashamiz. Bo'laveradi. Bozor qancha qilyapti narxi? Xo'z, 7000 beraman. Telefon nomeringiz aka? 90. Aha. 529-40-06. Akalarim mana bemalol qorasidan zakaz qilganlarga olib ketaverasizlar, telefon qilib aloqaga chiqib, chiroyli qilib, chotki qilib ukam beraman demoqda murojaat qilinglar. Bozoringiz bersin. Necha aka uni yili? 12 ga 10 nuch ekan. Kraska qayerda? Yurgani chaki? Motor qanaqa? Motor zo'r aka, Toshkentmi? Toshkent motor 230 ming yurgan do'stlar. Bir akana bu? Ha? Birinchi payisami? Payisa, puli ham birda, shuncha aka. Puli ham bir. Arzonmi aka? Puli arzon. Acha olib qo'ying. Yo'q, bo'q. Hadovlar, unaqa rasxodlar yo'q. Nech pul aka bu? Sindirishga. 5000 aka bo'lishi. 5000 bo'lishi. Kamichi? Kamimi? Dokument. Bo'lishini aytib qo'ydik. Dokument, dokumentlar götirib bermaysizmi? O'zimiz nomimizda mana ukamiz nomimiz. Variantga berasizmi? Ha? Variantga berasizmi? Bankga beraman, bankga. 94li 881 93-93. Magazin bahosi akalarim 5000 ekan, bo'lishi. Akaning nomlarida chiroyli qilib o'tkazib olaverasiz. Yana sharoitga qayo. Bo'lavera, kelishilgan holatlarni ham gaplashaveramiz. Hozir nomiga telefon qilib, like bosib ketaverasiz akalar.
4 pozitsiya avtomat, yili chaki? 18. Kraskasi qanaqa? Bitta kirilovda bor va ozgina kapotida bor. Yurgani chaki? 180 000 yurgan, tonirovka qiling. Salonlari mana do'stlar. Choch, stoyka, tonirovka. Xullas, xudo xolasa hamma yo'q joy-joy deyapti. Nech pul deyapsiz aka buni? 8600 naqdga. Aha. Banki bor. Qancha bor bankda? 2 oy to'langan. 50 million olingan bankdan 2 oy to'langan do'stlar. Telefon qilasizlar. 5100 kam bor deyapsizmi shunda bankingiz bo'lsa? Nomeringiz necha aka? 91lik. 488 19 98. Bozoringiz bersin aka. Telefon qilib do'stlarim olib ketasizlar. Xohlang naqdga, xohlang bankdagi pulni uzib olishiga gaplashaveramiz. Bosaverasizlar, layklar, gumbira qasir. 30% 40% kraska bor ekan. 2015 250 ming yurgan do'stlarim. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Akalarim, kraskasini obязательно do'stlar tekshirtirib olaverasiz. Bemalol motor hadavoylarini so'ramoqchi edim. Aka gaplashtiribdi ekan. Aka puli qancha buni? 6.5 ming. Nomeringiz aytib qo'ying. 90li. 207. Aha. 207-2012 do'stlar. 6500 kamini qilib beramiz. To'liq ma'lumotni telefon qilsangiz, o'zlari chiroyli qilib beradi. Bosaverasiz, like'lar.